hardware, software dastur qaysi birini o'rganish kerak yoki ikkalasini o'rganish kerakmi degan savolga javob beradigan bo'lsak, hardware deganda misol umumiy asosiy bilimlarni hamma dasturchi o'rgansa yaxshi bo'ladi. Bularga nima kiradi? Kompyuter qanaqa ishlashi, o'sha protsessorlarni, tezkor xotiralarni, networkinglar qanaqa ishlash, shu narsalar kirib ketadi. Shularni bilsa, dasturchi ancha yaxshiroq dasturchi bo'lib yetishib chiqadi. Undan tashqari boshqa hardware'lar ham bor. Masalan, uchun kamera, NFC, Bluetooth bor. Yoki shunga o'xshagan GPS akselerator degan qurilmalar bor, telefon misol mobil qurilmalarda akselerator degan qurilmalar bor. Bularni kimlar bilishi kerak? Mobil dasturchi bo'lsa, NFC, GPS'lar bilan ishlashda kamera, shu kabi hardware'lar qanaqa ishlash kerakligini yaxshi bilish kerak bo'ladi, chunki kelajakda shu bilan ishlashga to'g'ri kelganda osonroq ishlab ketadi shular bilan birga. Endi misol web dasturchi bo'lmoqchi bo'lganlar bo'lsa, bular hardware bilan juda kamdan-kam ishlashadi. Asosan ishlash mumkin kamera bilan ishlash mumkin bular. Shuning uchun bularga hardware'larni o'rganish, ular qanaqa ishlashini hozir aytib o'tgan hardware'larimizni qanaqa ishlashini tushunish unchalik ham kerak bo'lmaydi. Software keladigan bo'lsak, har menimcha hamma dasturchilar software'ni yaxshi o'rganishi kerak, chunki men hozir hamma kompyuterda qanaqadir sistema bor, telefonimizda ham sistema bor. Masalan, kompyuterlarda Windows, Mac bo'lishi mumkin yo Linux, telefonlarda Android sistema bor, iOS sistema bor. Sistemalarni ham yaxshi o'rganish kerak, ya'ni qanaqa ishlaydi, biz yozgan kodimizni qanaqa tushunadi va sistemalarda dasturchilarda mana juda ko'p kerak bo'ladigan narsa konsol degan narsa bor, ya'ni oldingi eski kompyuterlarda vizual hech qanaqa ko'rinish bo'lmagan, hamma narsa konsolda boshqarilgan, ya'ni kod yozib boshqarilgan polni kompyuterlar. Dasturchilar ham shu narsani konsolda ishlashda yaxshi bilish kerak bo'ladi, chunki bu narsa juda kerak, juda ko'p ish tushadi bu narsaga, shunga o'xshagan narsalarni o'rganib olish kerak bo'ladi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, software'ni ham, hardware'ni ham bilgan odam, shu narsalarni o'rgangan odam, qanaqadir bilim bor odam yaxshiroq dasturchi bo'lib chiqish imkoniyati kattaroq bo'ladi. Men maslahat beraman, shu hardware'ni ham, software'ni ham o'rganish kerak, o'rganishdi, ya'ni basic tushunchalarni, basic bilimlarni o'rganishdi.